لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اصلح لنا نياتنا وذرياتنا واحسن ختامنا يا ارحم الراحمين. اما بعد، عمدت الاحكام كتاب دارس مزدوم الترامس نكاح كتاب تعلق لنا وبالتالي حديث عن عقبة بن عامر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ان حق الشروط ان توفوا به ما استحللتم به الفروج. رسول الله صلى الله عليه وسلم ايتدلر كي وفا قلنش لك كريب الجان ان حق لي شرط farzlarını halollab olish paytida qo'yilgan shartlar. Ya'ni vafo qilinishligi kerak bo'lgan, bajarilishi kerak bo'lgan eng haqli shart bu ayol kishini farzini halol qilib olingan paytda qo'yilgan shartlar degan ma'nodagi hadis. Xo'p, mana bu hadisni sharhida Shayx Sa'di aytadilarki: "Hada min al-ahadis al-jawami'." Bu hadis o'sha qisqa ser mazmun hadislardan, jami' deb turib o'zi qisqa lekin ser mazmun bo'lgan hadislardan. Fa fihi al-wujub al-wafa bi-shuruti jami'iha. Hadisda hamma shartlarga vafo qilish kerakligi olinadi. Musulmon kishi birodar bilan bir narsaga shartlashdimi, albatta shartga vafo qilish kerak. Har qanday shartga, modomiki shariatga zid bo'lmasa bu shart. Li'anna af'ala at-tafdil yufid umum al-hukm fi al-jami'. Chunki af'al vaznida kelishi bu hammasiga hukm, hammasiga taalluqli, umumiy ekanligini bildiradi. Lakin al-mufaddal ixtassa bi ziyadati al-fadli. Bu yerda mufaddal shunchaki ziyodaroq fazilatga xosligini bildiradi. Ya'ni inna ahaqqa shurut an tufu dedi. Ya'ni shartlarni vafo qilishlikka eng haqli bo'lgani dedi. Demak, shartlarni hammasi ham aslida vafo qilinish kerak degani olinadi. Lekin eng haqlisi nima ekan deyilsa, birovni nikohlab olayotgan paytda uni farzini halollab olayotgan paytda qo'yilgan shart. Mana bu vafo qilinish kerak bo'lgan eng haqli shart. Shu masalan, bir ayol nikohingizga olmoqchisiz, yo'q, qizimizni bermaymiz dedi. Illo falon falon shart bilan beramiz deyildi. Shu shart nikohida o'sha ayolni farzi, avrati siz uchun harom edi. Shu shartga ko'nganingizdan keyingina sizga halol qilindi. Mana shu paytda qo'yilgan shart eng vafo qilish haqli bo'lgan shart hisoblanadi. Fa fi hada anna shuruta jami'aha yajib al-wafa'u biha. Demak, shartlarni o'zi aslida har qanday shartga vafo qilish vojib. Walakin shuruta an-nikah awjabu min ghayrihi. Lekin nikohda qo'yilgan shartlar qolgan shartlarga qaraganda nima? Yanada ta'kidliroq bo'ladi. Yanada vojibroq bo'ladi. Wa qad warada al-muslimuna ala shurutihim. Hadisda musulmonlar o'zlarini qo'ygan shartlarga binoan amal qilishadi deyilgan. وَيُسْتَثْنَى مِنْ ذَلِكَ. Endi shartga amal qilinmaslikdan, amal qilishlik kerakligidan nima istisno qilinadi? Aslida har qanday qo'yilgan shartga amal qilinish kerak dedik. Harom bo'lgan shart mustasno. فَلَا يُوفَى بِهِ. Unga vafo qilinmaydi. وَقَدْ وَرَدَ إِلَّا شَرْطًا أَحَلَّ حَرَامًا أَوْ حَرَّمَ حَلَالًا. Ya'ni yuqoridagi hadisi davomida musulmonlar shartiga ko'ra amal qilishadi deb turib, illo haromni halol qilgan yoki halolni harom qilgan shart bo'lsa unga amal qilinmaydi deyilgan. وكما قدم في قصة بريرة، بريرة حديث دهم أتك ما كان من شرط ليس في كتاب الله. الله ن كتابك خلاه بجان شرط بس فهو باطل بباطل. الله ن كتاب ده يخ دجان شرط، يعني الله ن كتابك خلاه بجان شرط بس هو باطل شرط. وإن كان مئة شرط أجرك يست بس هم، يعني يست شرط قول جان بس هم أجر كل همس شريعة خلاه بس باطل شرط. قضاء الله أحق وشرط الله أوثق. الحديث يبت الله تعالى نحكم حق لراق Alloh taoloning sharti avsaq deyilyapti. Ya'ni ishonchliroq deyildi. Va yajibul vafa'u bish-shart allazi lam yukhalif kitoballoh. Demak, Allohning kitobiga xilof bo'lmagan shartga vafo qilish vojib. Sabaun kana malan aw manfa'atan aw gharadan min al-aghrad al-mubaha. Bu shart xoh mol dunyodan iborat bo'lsin yo manfa'atdan iborat bo'lsin yo muboh bo'lgan biron bir maqsad bo'lsin, undan qat'iy nazar deyapti. Masalan, mol deyapti. Ya'ni hozir endi nikohdagi shart bo'lgandan keyin nikohdan misol keltiradigan bo'lsak, ayol kishi o'zini tengi
bo'lgan ayollarni mahridan ko'ra ko'proq mahr berasan deb talab qilsa. Uch xonalik uy olib berasan desa. Va hokazo shunga ko'nsa, demak ko'ndimi, amal qilish kerak bo'ladi. Agar ko'nsa amal qilish kerak bo'ladi. Ya'ni nikoh paytida shu shartga ko'nib olyaptimi, endi amal qilish kerak bo'ladi. Ya'ni xo'p deb masalan ko'nib turib, nikohga olgandan keyin bir yo'l bilan o'shani olib bermaslik niyati bo'lib, shu shartga ko'nishlik masalan harom hisoblanadi. Mana shu hadisga ko'ra. Savon kana malan aw manfa'atan deyapti yoki manfaat deyapti. Manfaatga nimani misol keltirsak bo'ladi? Masalan, o'ziga manfaat bo'ladigan narsa ayolini masalan oldingi eridan bolalari bo'lishi mumkin, bolalarim o'zim bilan birga bo'ladi deyish mumkin. Yoki onam yolg'iz, onam o'zim bilan birga bo'ladi degan narsani shart qo'yish mumkin. Agar shunga ko'nsa, demak bunga endi nima qilish kerak bo'ladi? Amal qilish kerak bo'ladi. Yoki g'arada min al-aghradil mubaha, yoki mubah bo'lgan biror bir o'ziga mubah bo'lgan biror bir maqsadni shart qilsa deyapti. Aslan ba'zida ichki yo'l bo'lishni shart qiladi. Ha? Ya'ni olib chiqib ketmaysan deydi. Tabii shunga agar ko'nsangiz, ko'nmasangiz boshdan bosh olmang, lekin ko'ndingizmi, shartga amal qilishingiz kerak bo'ladi. Amal qilishingiz kerak bo'ladi. Va idza ishtarata shartan batilan jahilan va fata gharaduhu falahu al-khiyar, li'annahu lam yadkhul illa ala hadha ash-shart va yu'zar bil jahli. Xo'p, endi bordi-yu botil shart qo'ygan bo'lsa-chi, biz aytdik shartga amal qilinish kerak, lekin shariatga xilof bo'lsa bu e'tiborga olinmaydi dedik. Xo'p, shu botil bo'lgan shartni qo'ygan bo'lsa, bilmasdan qo'ygan bo'lsa, jahilan bilmay qo'ygan bo'lsa, va fata gharaduhu degani endi shu shartga amal qilinmaydi dedik-ku, botil shartga amal qilinmaydi. Amal qilinmaslik bilan uni o'sha bir maqsadda shart qo'yganida shu maqsadiga erisha olmasa, bu shart botil qilinganligi uchun falahul xiyor, endi unga ixtiyor beriladi. Yannahu lam yadkhul illa ala hada shart, chunki mana shu shartga binoan rozi bo'lgan. Va yu'zar bil jahli, uni bilmaganligi sababli uzr hisoblanadi. Masalan, botil bo'lgan shartga nimani misol keltirsak bo'ladi? Masalan, bir ayol eriga bo'pti, masalan, tegaman dedi, so'rab kelgan paytda, masalan, tegaman, lekin shartim birinchi ayolinga taloqni berasan desa. Mana bu botil shart, shariatga xilof bo'lgan, zid bo'lgan shart, ochiq bu narsadan qaytarilgan. Bu narsadan ochiq qaytarilgan hadislarda la tas'al al-mar'atu talaqa ukhtiha litakfa ma fi ina'iha, ayol o'zini singlisini taloqini so'ramasin deyilgan. Xoh bu endi tegayotgan ayol bo'lsin, xoh avvalgi ayoli ustiga uylangan paytda bo'lsin, undan qat'iy nazar javobini berasan deb turib olishi mana bu harom. Demak, mana shu shartni qo'yib olsa botil shart. Buni joiz emasligini masalan ayol ham bilmaydi deylik. Masalan, eri ham bilmaydi deylik. Xo'p deb shu shartga ko'nib masalan nima qildi? Nikohiga oldi. Nikohiga olgandan keyin hali taloqini berasan deb shart qo'yilgan ayolga taloqini bermasdan masalan bu narsa joiz emasligini eshitishdi. Bildi, ha bu narsa joiz emas ekan deb. Shart qo'ygan ayol ham, er ham masalan shu narsani bilsa, qarang, shart qo'ygan odam deyapti, botil shart qo'ygan kishi vafata gharaduhu. Xo'p, endi men o'zim Makka yashayman, kundasiz yashayman degan maqsadda qo'ygan bu shartni. Qarasa qo'ygan sharti, unga javobini berasan deb qo'ygan sharti bu ayolni botil ekanligi aniq bo'lgandan keyin buni maqsadi ro'yobga chiqmadi endi. U o'zim yashayman deb. Endi hozir buni sharting botil ekan desa, kundash bilan yashashga to'g'ri keladi. Xullas, bu mana shu shart bilan ko'ngan edi. Endi bunga nima beriladi? Ixtiyor beriladi. Xohlasang yasha, bu shart botil, unga amal qilinmaydi. Bu avvalgi ayoliga taloqini berishi joiz emas. Masalan, shu shartga binoan taloq berishi joiz emas. Buni shart qo'yishing ham botil deyiladi. Endi, xo'p, men shu shart bilan ko'p rozi bo'ldim-ku desa, bu botil shart, bilmasliging uzr bo'ladi, lekin nikohni buzib, nima? Fasx qilib yashamaslikka haqqing bor. Xohlasang shu rozi bo'lib yasha. Ikkinchi bo'lib, masalan, ikkinchi ayol bo'lib, uchinchi ayol bo'lib, masalan, bo'lmasa, haqqing nima? Nikohni buzib ketishga haqqing bor deyiladi, bilmaganligi uchun. Lekin shuni joiz emasligini bilib turib, masalan, bilib turib shuni shart qo'ygan bo'lsa, ba'zi ulamolar hatto fasx ham, fasx qilish haqqi ham bo'lmaydi deydi. Chunki bitta yu'zar bil jahl, bilmaganligi bilan uzr bo'ladi unga. Bilmasligi uzr bo'ladi deyilyapti. Amal qilinish shart bo'lgan, vafo qilinishlik kerak bo'lgan shart qaysi shart? Qachon qo'yilgan shart? Nikoh paytida qo'yilgan shart deyishadi ulamolar. Ya'ni aqd nikoh paytida qo'yilgan shart yoki
aql nikohdan oldin qo'yilgan shart. Masalan, sovchi bo'lib borgan paytda shu shart bilan rozimiz deyishdi. Masalan, qizimizni falon shart bilan beramiz deb masalan bir shartni qo'ydi. Yo o'qishini bitirib olsin, o'qishni o'qiyapti, shu o'qishini bitirib olish sharti bilan yoki mana shu davlatdan olib chiqib ketmaysan boshqa joyga degan shart bilan. Masalan, O'zbekistonda bo'lsa, O'zbekistonda, Qirg'izistonda bo'lsa, Qirg'izistonda masalan shu olib chiqib ketmaysan degan shart bilan bergan bo'lsa va hokazo. Mana bu shartni o'sha sovchi bo'lib borgan paytda qo'yilgan, lekin nikoh o'qilayotgan paytda bu nima qilinmadi? Bu shart haqida to'xtab o'tilmadi. Bo'ldi, oldin qo'yilgan shart ham xuddi aqd paytida qo'yilgan shartdek hisobga olinadi. Yoki sovchi bo'lgan paytda emas, ayni domla olib kelib, masalan, nikoh o'qitilayotgan paytda shu shart bilan nikohla beraman desa, ota masalan, vali qizimni falon shart bilan nikohla berdim deydi, ikkinchi taraf qabul qildim deydi, mana bu ham e'tiborga olinadi. Demak, yo aqd paytida nikoh o'qitilayotgan paytda qo'yilgan bo'lish kerak, yoki undan oldin sovchi bo'lgan paytda va hokazo undan oldin kelishib olingan bo'lish kerak. Mana shu shartlarga vafo qilinish vojib. Ammo keyin bo'lsa-chi, nikoh o'qitib bo'lindi, nikoh o'qitib bo'lingandan keyin endi shartim bor deb shart qo'ysa, bu endi shart emas bu. Tushunarga? Ya'ni vafo qilinish kerak bo'lgan shart emas, chunki nikoh o'qitilish bilan uni farjini halol qilib bo'ldingiz. Undan keyingi narsa mabodo shu nikohdan keyin ustinga uylanmayman deb qo'ygan so'z berib qo'ygan bo'lsangiz, keyin uylansangiz, o'zi shart qo'yilgan edi desa, bu shart deyilmaydi bu. Tushunarga? Erkak aytadi ham, qaytadi ham deysiz, uylanib ketsangiz bo'laveradi. Xullas, shart qachon shart bo'ladi? Vafo qilish kerak bo'ladi. Nimada bo'lsa deymiz? Aqd paytida qo'yilgan bo'lsa, undan oldin qo'yilgan bo'lsa, undan keyingisi aslo shart emas deyiladi. Xo'p, so'z bergan bo'lsa, so'zidan qaytib deyiladi, lekin nima shartga xilof qildi deyilmaydi. Xo'p, shart qo'yilishi foydasi nima? Shart qo'yilish foydasi kim tarafga shart qo'yilgan bo'lsa, shu shart vafo qilinmasa, nikohni buzishlik haqqi bo'ladi. Ya'ni ayol kishi aytdiki, masalan, o'sha to o'qishimni bitirguncha menga nima muhlat berasiz, ya'ni o'qishimni bitirib olaman dedi. Keyin uylanib olgandan keyin yo'q bormaysan dedi, o'qishingni yig'ishtir dedi masalan. Lekin shunga ko'nib olgan shu shartga. Demak, shart qo'yilgan bo'lsa, bu yerda hozir shart qo'ygan taraf, ya'ni masalan, ayol taraf nima qilishga haqqi bor? Nikohni buzishga haqqi bor. Chunki shu shart bilan farjini halol qilib bergan. Shu shart bilan ko'ngan. Endi shu shart bajarilmadimi? Demak, buzishga haqqi bor. Endi u ham qachon biz aytdik, o'sha o'qishga qo'yib berishligi shariatga xilof bo'lmagan o'qish bo'lsa deymiz. Bir qaytdagi bir masala ashulachi bo'laman deb o'qiyotgan bo'lsa, bir harom bo'lgan bir joyda o'qiyotgan bo'lsa, u shart aslo nima e'tiborga olinmaydi deymiz, chunki botil bo'lgan shart deymiz. Shariatga xilof bo'lgan shart, ya'ni aslo itta bo'lish o'zi joiz emas deymiz. Shart qo'yilsin, qo'yilmasin, shar'an itta o'qish joiz bo'lmagan bir o'qish bo'lsa, u boshqa masala. Lekin muboh bir narsa bo'lsa, shart qo'yilgandan keyin shartga amal qilinmasa, buzishlik haqqi bor. Ixtiyor, ya'ni buzishlik haqqi bor. Bu degani bo'ldi, shartga amal qilinmasa o'z-o'zidan nikoh buzilib qoladi, taloq tushadi degani emas. Ayolga ixtiyor beriladi. Xohlasang yashab ketaver. Xohlasang nima? Buzishga haqqing bor deyiladi. Fasx qilishga haqqi bor. Endi albatta bu qozining oldiga borib, masalan, qozi orqali nima qilish kerak? Fasx qilish kerak. Men shart qo'yuvdim, shartim bajarilmadi, yashamoqchi emasman desa, qozi orasini ajratib berishga haqqi bor bo'ladi. Xuddi shunday, er kishi ayolga shart qo'ysa ham, biron bir shartni qo'ygan bo'lsa, shu narsa bajarilmagan bo'lsa, er kishi fasx qilishga haqqi bor. Endi kimdir aytishi mumkinki, bu o'zi fasx qilishsiz ham xohlamasa taloq berib ajrashsa bo'ladi-ku er kishi. Desangiz, agar shart qo'ygan bo'lsa, ayolga qaysidir shartni qo'ygan bo'lsa, er kishi masalan, gohida oldingi ayolidan qolgan farzandi bo'lishi mumkin, kimgadir uylangan, o'sha bolalarga yaxshilab qaraysan, boshqa deb qandaydir shartlar qo'ygan bo'lishi mumkin. Shunga qaramayotgan bo'lsa, zulm qilayotgan bo'lsa, boshqa qilayotgan bo'lsa, fasx qilishga haqqi bo'ladi. Fasx degani taloqsiz ham ajrashish degani. Tushunarga? Chunki to'g'ri, u siz ham o'zi shart qo'ymagan bo'lsa ham taloqni berib ajrashsa bo'ladi. Lekin gohida fasx bilan ajrashadigan bo'lsa, bu yerda birinchidan taloqi kamaymaydi. Ertaga nima bo'ladi, shu ayolni qaytib olsa,
u fasx bilan ajrashgani uchun 3 taloq turaveradi. Ammo taloq berib ajrashsa 3 taloq 3 ta nimadan biri ketgan bo'ladi. Ya'ni 2 ta taloq qolgan bo'ladi. Va yana gohida taloq bersa unga mahar berish masalalari va hokazo uni tafsiloti bo'ladi. Aqlni qilindimi, qilinmadimi, qachon taloq berildi, bu masalalarda qancha mahar beradi va hokazo qanchasini qaytib olishi mumkin. Ammo fasx bilan bo'ladigan bo'lsa u narsa tasavvur qilinmaydi. Xullas fasx bilan taloqning o'zini farqlari bor. Er kishi agar shart qo'ygan bo'lsa, bajarilmasa er kishi ham fasx qilishga haqqi bo'ladi. Taloqsiz fasx bilan ajrashishga haqqi bo'ladi. Biri so'rayapti. Yigit kelib so'ragan bir qizni otasi shart qo'ygan. Shu talabi ilm bo'lsang, ya'ni bundan keyin darslarga qatnashib yursang, masjidlarda shu jamoatda o'qib yursang, boshqa qilib yursang, bo'pti degan, shu shart bilan beraman degan. Xo'p, kuyov bola ham shu narsaga ovolish uchun xo'p deb shartga ko'ngan. Keyin qarasa, to'ydan keyin na jamoatda ko'rinadi, na darslarda ko'rinadi, yo'q. Shu bilan so'rayapti endi, shozi ajratib olishga haqqi bormi deb. Demak, shu shart qo'ygan bo'lsa, ajratib olishga haqqi bor deyiladi. Shart foydasi o'zi shu. Qo'yilgan shartning foydasi shu. Bu ham o'rinli savol. Farqlardan yana bittasi, agar masalan erkak kishi nima qo'ysa dedik, shart qo'ysa, sharti bajarilmasa, taloqsiz fasx bilan ajrashish mumkin dedik. Agar taloq bilan ajrashadigan bo'lsa, shart qo'ymasdan, masalan, fasx qilmasdan taloq bilan ajrashsa, u odatdagidek 3 oy idda saqlaydi. O'sha 3 hayz ko'rguncha, hayz ko'radigan ayol bo'lsa 3 hayz ko'rguncha idda saqlaydi. Ammo fasx bilan ajrashsa, bo'ldi, bir hayz ko'rguncha idda saqlaydi, keyin nimadan chiqadi? Iddadan chiqqan bo'ladi. Shunchaki qorinda bola bor yo'qligini bilish uchun bir marta hayz ko'rguncha kutiladi. Bo'ldi, o'shandan keyin boshqa yerga tegib ketishi joiz bo'ladi. Mana bu ham bitta farqi, fasx bilan nimani, taloqni farqi bu ham. Fasx bilan taloqni farqi. Qozi yo'q joylarda qozining o'rnini bosadigan kishilar. Masalan, ahli ilmlar, masjid imomlari va hokazo deyishgan. Albatta, agar haqiqatda o'sha jiddiy, ya'ni o'sha o'qishga rozi bo'ldi tugatishiga, keyin qarasa davom etish asnosida holatlar o'zgarib, masalan, o'qishda shar'an o'qishlik davom etish durust bo'lmaydigan bir holatga kelib qolsa, haqqi bor qaytarishga. Lekin mabodo u ham yo'q, men shuni shart qo'yganman deb buzib chiqib ketmoqchi bo'lsa, mabodo buzib chiqib ketmoqchi bo'lsa, nima deyiladi? Bitta endi nimaga gunoh yo'q deyiladi. Eriga gunoh yo'q, nimaga? Chunki bu shartni buzish maqsadida qilyapti yo'q buni. Bu o'zi kutilmagan bir holat bo'lganligi, favqulodda holat bo'lganligi uchun shartni nima o'qitmaslikka majbur bo'layotgan bo'lsa, shartni buzyapti deb qaralmaydi. Endi aslo ayolga ham hatto ixtiyor bermasligi mumkin, yana bilmadim bu masalani. Chunki boshdan bosh endi bu narsada itoat qilish kerak ham bo'lib qoladi-da, masalan, eriga. Chunki ma'siyat bo'lganligi uchun, masalan, o'qimaysan deyotgan bo'lsa, biron bir gunoh sababli va hokazo. Shart masalasi aytdik, nikoh paytida qo'yilgan shart va qilinish kerak bo'lgan eng haqli shart dedik. Demak, inson bu narsaga nima qilmaslik kerak? Yengil qaramaslik kerak. Ya'ni nikohni boshqa muomalalardan, savdo va hokazo shunga o'xshagan boshqa muomalalardan bir qancha jihatdan ya'ni olimlar og'irroq qolishadi. Og'irroq qolish hech qanday bir aqdda birovni guvoh qilish shart emas deydi, sahih bo'lishi uchun. Masalan, qancha qimmatbaho narsani sotsangiz ham, oluvchi sotuvchining orasida oldim berdim desangiz, savdo o'taveradi. Lekin nikoh masalasida kimdir guvoh bo'lmasa, u nikoh nikoh deyilmaydi. Ikki kishi guvoh bo'lmasa, nikoh nikoh deyilmaydi. Ana bu nikoh aqdi qanchalik muhimligi, ya'ni mana hozir shart masalasida ham har qanday shartga amal qilish vojib, lekin nikoh paytida qo'yilgan shart bu eng haqli shart deyilyapti. Ko'pincha shart zaifa tarafdan qo'yiladi, ya'ni ayol tarafdan qo'yiladi. Endi shuni ovoguncha, masalan, xo'p-xo'p deb turib, masalan, hech narsaga o'xshatmay ovob turib, keyin shartga beparvo bo'lishlik, mana bu juda katta gunoh hisoblanadi. Xo'p, shu yerda odatda mana bu hadis haqida gapirilganda ko'tariladigan masala, vafo qilinish kerak bo'lgan shart shariatga xilof bo'lmasa deyildi. To'g'rimi? Shariatga xilof bo'lmasa vafo qilinish shart deyildi. Xo'p, bir ayol nikoh paytida ustimga uylanmaysiz deb shart qo'ysa, shu shart bilan tegaman desa, bu shariatga muvofiq shartmi yoki xilof shartmi?
Bu meselede ihtilaf var, alimler. Bazıları ihtilaf şart dedi. Allah Teala 4 ayolga, her kişinin 4 ayolga üylenişliğine ruhsat bergen. Demek ayol kişi endi şunu üylenmeysen deyip koysa, şeriatka ihtilaf şartı koyarken buladı. Deyişken, bu bazı alimlerin sözü. Bazı alimler, yo bu nerse caiz dedi. Yani bu koyulgen şart, şeriatka ihtilaf bugen şart mas dedi. Mabada şu şartı koygen busa ve ikinci taraf, eğer şu narsaga razı bo'lgan bo'lsa, nikoh paytida amal qilish endi vojib bo'ladi. Ya'ni bu botil shart emas, bu balki shariatga zid bo'lmagan qo'yish joiz bo'lgan shart dedi. Xo'p, Alloh ruxsat bergan-ku, shunga ochiq qarshi emasmi? Deyilsa nima deb javob beriladi? Aytishadiki, xo'p, ayol kishi bu yerda mana bu shartni qo'yayotgan paytda Alloh halol qilgan narsani harom qilmayapti. Ya'ni to'rttaga uylanmoqchimisan, mendan boshqa ayolga borib olaver. Lekin meni olaman desang shartim shu deyapti masalan ayol. Menga uylanaman desang meni shartim bu. Men shu masalan kundashni bo'lish xohlamayman degan shartni qo'yapti. Lekin bitta 4 uylanish harom demayapti. 4 uylanmoqchi bo'lsang boshqani olaver deyapti. Qarang-da hozir. Er kishi bitta ayol bilan yashab o'tishi hukmi nima? Mubohmi? Mubohmi? Muboh narsa. Tabi şu mubah narsani şart bilen vacibge aylantırış bu halalını haramge aylantırış değil miydi? Her kandı şart mubahını özü vacibge aylantırdı. Her kandı şart. Eğer bunu halalını haram kılış desek, her kandı şart halalını haram kılış bu kaladı. Her kandı şart. Demek ki deseyiz, mesela deyilik, az mesela bazı okuşlar var madrasaya, oğlum kirgi zamanında borsayız, özünün kanun kaydası var dedi. Biz falan yaşta başlayıp alamız dedi. Falan yaşta ötken bu amimiz dedi. Keyin falan peytte kiriş gereği dedi. Fakat damalış falan günü. Başka günü okuş dedi. Okuş asnası diye mabada taşkarıya çıksa 11'den keyin keş kese kirami dedi. Şartlarını koyadı. Doğru mu? Şüphe etti azı aytilse ki iyi özü ilim talep kılış caiz narsa. Bu 8 yaşta belgilab koyuyordu. 8 yaştan pasını ilim amiysen deyip mankı koyuyordu demeyiz ki. Bu özünü koygen şartı bu. 8 yaştan pasını amiymen deyordu. Bu degeni 8 yaştan pasını ilim alıştı bu haram kılıyordu degenimez bu. Bu özge şu şartı koydu. Ya ki mesela insan haptanı haklagen kününde okup haklagen kününde damalış mümkün mü? Nege indi öşe madrasa mesela kip durup 6 gün okuş, 1 gün cümle kününü ya ki şembe kününü ya ki şembe kününü mesela damalış dese. Bu degen 3 günü, yani kalgen günü vacib koyup bu günü haram kılı yaptı demeyiz ki. Bu özünü koygen şart mesela. Şart bilen şunu vacib koyadı. Bu mesela 11'den keyin kiriş yok dedi mi? Şu şart bilen aldı mı? Demek özü mesela bir caydan çıkıp gitseyiz. 11 yarımda kiras mı? 11'de kiras mı? Halal mı? Kaçan kirip gelişiz? Halal narsa. Hop şimdi şu 11'den keyin kirmiysen deyip koysa bu degeni halal haram koydu degenimez. Bu özü şunu şart koydu. Şart degeni her kan deyim ubah bugen narsanı şart bile men kıp koyuladı. Çünkü könsen kön bu masa yok deyiladı. Demek ayol kişiye bitti ne makhile yapken yok. Bu ona karşı çıkı yapken yok deydi. Özü hala yaşayışını hala yaptı. Mesela başka üstümge amiysen mesela ülemiysen deyip şart koyuyken busa bu şart bile halal haram kılı yaptı değil miydi? Deyişedi. Şunga göre bana şu şartını koygen busa ve kimdir bir ayolga uylanıp şu şartı könüp agen busa gafa kılışı vacib buladı. Yani hiç neyse ki okşatmayı şu şartı könüsüp avab durup kim bu batıl şartı ködüp durup uylan olamam dese bu nahkar buladı. İnne hakka şurut diye. Bunu farcını siz şu şart buna halallah valdiyiz. Gafa kılış gereği buladı. Endi aytilse ki mesela gafıda şu ayol gafıda kasal buluşu var, başkası var ve hakeza bu erini endi o şart başkasıyla uylanmaz degen şart köngen başka bugün. Lekin ayol kişi kasalligi sebepli, başka sebepli er kişi zinaga tushib qolish xavfi bo'lsa, agar ikkinchisiga uylanmaydigan bo'lsa, zinaga tushib qolish xavfi bo'lsa va hokazo. Ulamolar aytishadiki, shunaqa paytda shartga xilof qilib turib, masalan, uylansa bo'laveradi. İhtiyaç bu genliği için zinaga tushib qolish xavfi bo'ladigan derecede yetib qolsa uylansa bo'ladi. Şartı buzgan uchun gunohkor bo'lmaydi o'sha paytda. Lekin ayolga baribir buzishlik fasx berilaveradi haq. Buzishlik haqqi berilaveradi. Xohlasang yasha, xohlamasang yo'q. Çünkü o'sha şartı qo'ygan. Lekin bu yoq ham gunohkor bo'lmaydi. Ammo masalan şartı qo'yib olsa, şartı qo'yilgandan keyin ko'nsa,
Keyin 5-6'da 3-4'te balalık bu genden keyin az üylene vursam kaka borardı. Onge halasın yaşa, halamasın yaşa degen bile berber ilacı yok. Balları var kalatta ketip amiydi deyip mesela hatırcan bulup üylenişlik. Bana bu miydi? Çünkü baştan baş şartı kömmeyin. Eğer üylenişi niyetiz olsa baştan baş şartı kömmeyin deyiladı. Lekin şart koyulsa vafa kılış vacibi kaladı. Ben şu söz kuşuydu. Rahat çünkü bette hiç kanak halalını haram kılışı yok. Halalını haram kılışı yok. Şöyle tıktasayı bularken bir hakikat tarayken kengi hadis. Subhanakallahumma bihamdik. Neşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbu ileyk. Ebu Hanife'nin şunu dedi etkenliğini işittim dedi Ebu Hamza. Eğer Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'den sahih isnat bilen hadis geldiğin Musa onu alamız deyipti. Ondan taşkarıya çıkmayımız deyipti. Allah Teala'nın kıyamette mu'minler kuruşu hakkındaki hadis kelime deyisiz. Tabi İmam Şafii'den sonra gelmeyipti. Her kandı hadis Resulullah'tan eğer sahih kese deyipti. Şu hadisteki barına sana eytemen ve illem yebluğunu eğer menge yetip kemegen bu seyem. Madam ki hadis sahih mi şu hadisteki nersenemi eytemen deyipti. Resulullah'tan